Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselam nebi amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah'a bir adet hamdü sana, Cenab-ı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e dürüd ve salavatlar yolluyoruz. Uyutkenlerimizi Allah rahmet eyler. Bugün şimdi Ramazan ayının ahirgi dahaları, ahirgi kullede türüpmiz. Seyyidül Ayyam Haccül Mesakin Cuma günü de türüpmiz. Cenab-ı Peygamberimiz eytkenler, Cuma bu Seyyidül Ayyam Haccül Mesakin. Unda bir fırsat bir dem var ki qilingan dua albatta maqbul deganlar. Alhamdulillah siz aziz Hoca Abdu Beyrun Vali Zot Piri Kamil Ulug' Zot dargohiga qadam ranjida aylanib kelgansizlar. Yaratgan Allah'ın özü her bir kademinizi berekeli kısın. Her bir basgan kademimizi, günahlarımızı keçirişliğe sebep olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'mal bin niyat degenler. Hemme insanın işi niyetine bağlı. Bugün niyetimiz cümle kesek, İmam Hazretlerinin mağruzelerini eşsek, imkan kadar amal kısak, dilimiz yaşlasın, kuzumuz mürge tolsun, mabada bir insanı hafa kıkoygan bosam, şu cümlegek o şey insanım kese, huzur sorayım ben, dilini tapamam degen bir yakşı niyette kegen sizler. Yer etken Allah'ın uzun niyetimizle ecr mükafatını özü nasip eylesin. Peygamberimiz beciz etmek eller. Men kâne lehu kînun feleyse lehu dînun. Kaysı bir adamda kine bosa, yani kurulmasızlık, arazla yürüyüşlük, hasad, illet iman. Kine. Yani bir kişiye nispetten adavat bosa, o işe adamda din hem yok dediler. Allah saklasın. Birbirimizge nihayette akıbetlik, muhabbetlik buluşumuz gerek. Kala verse YouTube kanalıda bugün faaliyet alıp buradıkken Sünnetullah Haşimov maruzeler toplamıda bizde hem maruzemiz doğrudan doğru koyulup barılıyordu. Karıp 10.000'den ziyat insanlar kurupdu. Biz xursand bo'lganligimiz, bizning ham suhbatimizdan kimdir ibrat olsa, kimnidir bir hayotiga, bir faoliyatiga yaxshi bo'lishiga sabab bo'lsak, biz ham beixtiyor baxtiyormiz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam man dalla ala khairin falahu misru fa'lihi. Kimda kim agar bir insonni yaxshilikka dalolat qilsa, o'sha inson qanchalik yaxshi ishlarni amalga oshirsa, dalolat qilgan insonga ham o'shanchalik savob yoziladi deb aytganlar. Inshaalloh bugungi suhbatimizda ham muftiy hazratlari bugun silay rahim qarindoshlik aloqalarini yaxshilash to'g'risida to'xtalib o'tishligini juda zarur deb bilibdilar. Haqiqatan ham juda zarur masaladir. Muftiy hazratlari har juma hayotimizga nima kerak bo'lsa, hayotimizda qanday bir illat bo'lsa, bugun fuqarolarimiz qaysi bir mavzuga muhtojroq bo'lsa, ana o'shani yaratib berishligini biz imomlarga buyuradilar. Biz ham inshaalloh qo'limizdan kelgunga qadar
siz aziz namozxonlarimizni to'g'ri yo'lga boshlashlikka biz sababchimiz. Alloh subhanahu va taolo bandalarga shuni bir mehribonki o'zining roziligini ibodat bilan topishimiz bilan bir qatorda o'zaro muomalalarni chiroyli va xolis qilish to'g'risida marhamat etgan. Silay rahim bu qarindoshlik rishtalarni bog'lash bo'lib, u insoniy muammolarning eng afzalidir. Ya'niki insoniy muomalalarning eng afzalidir. Uning aksi esa qarindoshlik rishtalarini uzish og'ir gunohlardan hisoblanadi. Insonga mehr kerak-da. Deyiladiki, mehrli inson ko'zida mehri bor. Bu degan gaplar bejiz emas. Silay rahim muborak hadislarda marhamat etiladiki, man lam yarham lam yurham. Kimda kim agar birovga rahim qilmasa, Alloh ham unga rahim qilmaydi. Bir insonga rahmingiz kelmayaptimi? Alloh ham sizga rahim qilmaydi deb marhamat etiladi. Jumladan bir oyati karimada marhamat etiladigan astagfirullah va abudulloha va la tushriku bi shay'an va bil validayni ihsana va bidil qurba. Allohga ibodat qiling. Alhamdulillah qo'limizdan kelgunga qadar Alloh buyurgan amallarni biz bajaryapmiz. Ibodatlarni bajaryapmiz. Alloh mukofotini bersin. Eng ulug' ibodatlardan biri Moy sharifi Ramazonda hammamiz kunduzi ro'zadormiz, kechqurun toat ibodatdamiz. Hech narsani unga sherik qilmang. Mana shu o'rinda bir mavzuga to'xtalib o'taylik. Ramazon oyi tugagandan keyin hammamiz ham toqqa borishlikka, ayniqsa bizning xalqimiz Hazrat Davud alayhisolatu vasallamga boraman deb turib oladi. Shu joyda bir nozik nuqtasi bor. Amalimizni bekor qiladigan holati bor. O'sha Hazrat Davud alayhisolatu vasallamga borganda, ziyoratga borganda e'tiqodimizni shirkka aylantirib qo'ymaylik. Nega Hazrat Davud alayhisolatu vasallam Xo'ja Abdubayrum bo'lsin, Xo'ja Ahror vali bo'lsin, Hazrati Xo'ja Shohzinda bo'lsin. Qaysi bir ziyoratga borganda niyatni to'g'rilash kerak. U joyga borgandan keyin daraxtga latta bog'lashlik. Qabrlarni tavof qilib ko'zga surishlik, qabrlarni o'pishlik, qabrlarga qarab sajda qilishlik mutlaqo qaytarilgan. Albatta u joyga borganda yaqinlarimizni olib boramiz. Farzand, nabiralar bilan birga borganda so'yiladigan jonliqni, ya'ni qo'y bo'lsin, ichki bo'lsin, parrandalar bo'lsin, bismillah, Allohu akbar deb so'yish kerak. Savobini o'tganlarga hadya qilsa bo'ladi. Lekin bismillah Davud alayhisolatu vasallamga hadya qildim. Davud alayhisolamni yoki boshqa ulug' zotni nomini agar tilga olib so'yadigan bo'lsa, u mutlaqo u narsani yeb bo'lmaydi. Mutlaqo yeyishga yaroqsiz. Ertaga mana shunday niyatda so'yilgani uchun qiyomatda o'sha mol uchun ham javob beriladi, hayvon uchun ham javob beriladi. Hayvon meni shirk yo'lida so'ygan bu deydigan holat ham bor. Shuning uchun vala tushriku billahi shay'an, Allohga hech narsani shirik qilmang degani borib turib, mana ziyorat qilaylik, jonlik so'yaylik, bismillah, Allohu akbar, savobini o'tganlarga hadya qilsangiz maqsadga muvofiq. Ya'ni oyatda davomida yaqin ota-onaga, yaqin qarindoshlarga
yaxshilik qilishlik. Ota-onaga, yaqinlarga yaxshilik qilishlik, ya'niki qavmi qarindoshga. Kitoblarda deyiladi, dunyoda musibat ko'p, musibat. Masalan, bir insonni bir umr yiqqan bo'lib dunyosi bir kechada olov ketib kulga aylanib qoladi. Musibat. Bor moli mulkidan ayrilib qoladi. Musibat. Egallab turgan lavozimidan, egallab turgan kursilardan ayrilib qoladi. Musibat. Musibat ko'p. Yashnab turgan mana buyun ham zardolilar, shoptolilar, olmalar shunday bir zo'r gullab turgan paytda hammamiz havas qildik. Oho, bil qoplab-qoplab turshaklarni-yu yashik-yashik tondalab olmalarni yeymiz deb turdik. Lekin Allohning inoyati, sinov bir kasofat keldi, bir ofat keldi. Daraxtlarda hosil ham yo'q. Musibat. Ulamolar deydi, bu musibatlar hech narsa emas. Bu yil meyvadan ayrilib qolgan bo'lsa, keyingi yil bor. Imoratimiz kul bo'lib ketgan bo'lsa, nasib qilgan bo'lsa, yangisi but bo'lar. Hammasi bo'ladigan. Lekin haqiqiy musibat, haqiqiy musibatni ulamolarimiz deydilarki, odamni qator-qator farzandi bo'lsa-yu, hayotlik paytidan farzandlari qo'lidan yaxshilik ko'rmasa, hayotlik paytda ota-onasiga xizmat qilib duosini olmasa, hayotlik paytda ota-onasini xizmatini qilib ko'nglini ko'tarib duosini olmasa, bu bir musibat. Ota-ona vafot etgandan keyin farzandning orqasidan duo kelmasa haqiqiy musibat o'sha debdilar. Ko'ring, farzandlar qator-qator farzandning orqasidan duo bormasa, xizmatlar bormasa o'sha musibat debdilar. Shuning uchun bu musibatga qolmasdan oldin avvalambor o'zimiz farzandlarimizga mehr bera olaylik, mehr. Biz farzandlarimizni to'g'ri yo'lga boshlashga sabab bo'laylik. Burgut 70 yil umr ko'rar ekan, 70 yil. Burgut parrandalarning ichida eng ziyraki, eng baland uchadigani, eng uzoq-uzoq masofalarni ko'ra bila oladigan zikko bu burgut. Burgut o'lik narsani yemaydi. Burgut o'zi ovlaydi. O'limtik qop ketgan, sasib ketgan narsani mutlaqo shu yo'q. U o'zi vajohati bilan. Agar havo sovuq bo'lsa, shamol bo'lsa, o'sha shamolda shijoati bundan ham ziyod bo'ladi burgut. Burgut xonimlari, burgut xonim balog'at ketib qo'shiladigan payt kelsa, o'zining juftini burgut janobni o'zi tanlar ekan. Burgut xonim. Burgut panjasi tez, o'tkir, uchishi zo'r, baland, bahaybat, vajohatlik bo'lsa, o'shani xohlar ekan. O'sha bilan qo'shilib burgut bola ochar ekan. Farzandli bo'lar ekan. Bu bugun bizga hammamizga ibrat bo'lsin. Men buni ataylab olib kelganim, bu zarbul masal bu. Kitoblarda yozilgan. Burgut xonim burgut janobni xohlar ekan. U lapashan, tirnog'i singan, uchi yo'q, qanotsiz mala majruhlarga mutlaqo qo'shilmas ekan. Bugun alhamdulillah biz ham farzandimiz voyaga yetgandan keyin
o'ziga munosib yigitga turmushga beraylik. Bir qizig'i shuki, burgut bolalarni voyaga yetdimi, uchadigan bo'ldimi, o'zini rizqini topa oladigan bo'ldimi, haydar ekan ko'chaga, samoga uchib ketdi deb bolalarni oqfotiha berib jo'natib yuborib, o'zi qurgan inini buzib tashlar ekan. Nega deilganda, yana tayyorgina uyga yana qaytib dangosa o'tirib, yana qop ketmasin degan maqsadda yaxshi inini buzib tashlar ekan. O'zing ishla, o'zing top, o'zing epla. Azizlar, bugun alhamdulillah ota o'zini bolasiga mehr bersin. Ota o'zini farzandini tarbiyasiga bersin. Aytganimizdek, bir musibatga mubtalo bo'lmasdan oldin ota ona avvalambor o'zi bolalarga mehr bersin. Ertaga ota onaga oyatga muvofiq ota ona farzandiga mehr bersa, zilini topgan bo'lsa, vafotidan keyin albatta yig'lab duo qiladi. Bu uchun otani o'zi ham ibrat bo'lishligini kitoblarda marhamat etilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam rahmni, sillati rahmni namoz, zikr, ibodatga tenglashtirganlar. Bir arobiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yo'llarini to'sib chiqib, menga jannatga yaqinlashtiradigan, do'zaxdan uzoqlashtiradigan amalning xabarini bering, yo Rasululloh. Shunda payg'ambarimiz, Allohga ibodat qilas. Unga hech narsani shirk keltirmaysiz, namozni ado qilasiz, zakotni berasiz, silay rahim qilasiz dedilar. Ko'ring, silay rahim, namozni ado etasiz, zakotni berasiz, silay rahimda bo'lasiz deb payg'ambarimiz muborak hadislarda arobiyga javob berdilar. Demak, silay rahim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham o'zlari nihoyatda silay rahimli bo'lganlar. Qavmi qarindosh bo'lsin, yaqinlar bo'lsin, qo'ni qo'shnilar bo'lsin, nihoyatda silay rahimda ekanliklarini muborak hadislardan bilamiz shularni. Hattoki muborak hadislarda bir keladiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarda Abu Umoma Bohili radhiyallohu anhu aytadilar: "Men Amr ibn Abasa radhiyallohu anhudan sizni nega islomda ilk musulmonlardan deyishadi?" deb so'radim. U zot bunday javob berdilar: "Men odamlar zalolatda ekanini ko'rardim. Butlar hech narsa emasligini bilardim. So'ngra Makkada bir odamning xabarini eshitdim. Tuyamga minib Makkaga keldim. Qarasam, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qavmi o'tirib o'rab turardi. Yonlariga bordim va siz kimsiz?" dedi hali odam. U kishi: "Men payg'ambarman" dedilar. "Payg'ambar nima degani?" "Allohning elchisi" degani. "Sizni Alloh yubordimi?" Payg'ambarimiz: "Ha" dedi. "Nima uchun yuborgan? Nima uchun yuborgan sizni?" "Allohning bir borligini bildirib, unga hech narsani shirik qilmaslik, butlarni yo'q qilishlik, silay rahmni mustahkamlash uchun yubordim" deb aytdilar. Buni ko'ringki, shu joyda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam silay rahmni ta'kidan aytyaptilarki, silay rahmni mustahkamlash uchun yuborildim dedilar. Amr ibn Dinor aytadilarki, "Bilinglarki, farzga bosilgan qadamdan keyin qarindosh tomon bosilgan qadamdan ko'ra qattiqroq ajr keltiruvchi amal yo'q. Farz, masalan, juma namozini o'qidik. Juma namozidan keyin
hammaniyam biladi. Kimdir qavmi qaravdoshi bilan oldi berdisa uzilib ketgan yo kimdir ko'nglini qoldirgan. Bu hammasi oynadek rab ravshan. Hamma biladi shuni. O'shani namozdan keyin borib uzr so'rasa, qavmi qaravdoshi dilini topsa, inshaalloh bundan boshqa ajr keltiradigan savob yo'q dedilar. Muborak hadislarda inna a'jala ta'at sababan silatur rahim. Ibodatlar ichida eng savobi tez keladigani silay rahim. Ko'ring, hammasi bor. Lekin silay rahimdan deb ko'ra tez keladigan savob yo'q, ajr yo'q. Chunki azizlarimizning bir baytlari bor. Daraxti دوستی بی نشان که کام دل ببار آرد درختی دشمنی برکن که رنجش بیشمار آرد یخشلیک درختنه ایزگلیک سیلی رحم درختنه اکن انسان همه های حوثلرنه روی بگچمارد یامالیک درختنه ازوتشل کب یامالیکلرنه کلدرده نخرن سیلی رحم Sadaqa as-sadaqatu alal miskin sadaqatun va ala zirrahmin sintani sadaqatun va silatun miskinga qiladigan bir sadaqadir. Bir miskinga sadaqa qildik, sadaqa. Mana hozir ko'ring, masjid yonida hozir bir nechtasi o'tirib olgan. Bu holat bizda ham bor, boshqa masjidlarda ham bor. Ayniqsa chorra svetoforlarda bor bu holat. Tuppa-tuzuk Qo'li butun, ko'zi burgutdek, qanoti bor, baqiradi. Lekin tilamchilikka moslashib qolgan. Ishonsangiz, kecha o'tgan kuni mana shu xuftamdan kechroq kelsin, ketsin. Bitta Nexa keldi. O'sha mana shu atrofda taroviy namozda turadigan ayollar 5-6tasi mashinaga mindirib ketyapti. Yo'q o'zi ba'zi turardi-ku. Mashinaga mindirib ketyapti. Demak, bu o'shalar olib kelib qo'ygan. Bu tilamchilik bilan kun ko'ryapti. Shuning uchun azizlar iltimos. Shu jumaga keldikmi, ehsoningizni sandiqqa tashla. U qo'li butun, butun mehnat qilsa bo'ladi-ku shular. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bir kishi tilamchilik qilayotgan paytda qaytardilar. Buni qilma dedi. Uni mehnatga o'rgatdilar. U tog'dan, sahrodan o'tin olib keltirib, sotib kun ko'rishing tilamchilikdan afzal dedilar. Alhamdulillah, hammamizdan Xudoim saqlasin tilamchilik bo'lishlikdan. Biz bugun farzandlarimizni kasbiy korga o'rgataylik. Bahouddin Shoh Naqshband aytganlar, dil va yoru dast bakor. Qalbingni Allohga ber. U mehnatdan kun ko'r. Qo'lingni mehnatga, qalbingni Allohga. Alloh deb zikr qilishni o'rganaylik. Kasbiy kor qilib, farzandlarimizni halolidan topishlikka biz buyuraylik. Hattoki mana kitoblarda deyiladiki, silay rahmni uzgan kishilar bilan do'st bo'lmagin. Mana qavmi qarindoshi bilan silay rahm uzgan. Bordik keldi uzilib ketgan qachonlardir chunki ular Alloh taolo Qur'onda ikki oyatlarda la'natlangan silay rahmni uzgan amakisi tog'asi xolasi amakilari va shunaqa insonlari bilaman hayotda hech kim qo'lidan qila olmagan ishni amakilari jiyanga qiladi o'qitadi ishni qiladi. El yurt orasida obro' topishga sabab bo'ladi. Lekin bular bugun ilm olib turib, amakidan xabari yo'q. Amakidan yuz o'g'iryapti. Tog'asidan yuz o'g'iradi. Ilmsizlik bu shunaqa. Bunaqa insonlar bilan do'st bo'lmagan debdilar kitoblarda. Silay rahm bilan uzgan, yaqinlar bilan aloqasi uzilgan
dost bo'lmagin, chunki ular Qur'oni Karimni ikki oyati bilan la'natlangan debdilar. Xudoim saqlasin. Shu jamoatda ham agar shunday insonlar bo'lsa, darrov borib uzr so'rasin. Xolasi bilandir, amakisidandir, aka-uka, opa-singil arazlashib qolgandir. Borib uzr so'rasin. Agar ibodatlarim qabul bo'lsin desa, amal qilsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vaqtlarida ham bir kishi silay rahim to'g'risida aytgan paytlarida bir kishi turib ketgan ekan. Qaytib kelib, "Ya Rasululloh, shu suhbatingizdan o'zim ta'sirlandim. Xolam bilan aloqam uzilgan edi. Hozir borib xolamdan uzr so'rab, xolamni zilini top keldim," dedilar. Hadisda aytiladiki, "Al xolatu kal ummatin." Ummi, yani ki hala hem ona kabidir. Onangiz yollar mı? Halangiz hala hayat mı? Varıp halangizden haladan haber topsangiz, hudu onangizde hizmetini kigendik olas. Ganimet şular. Hatta ki İmam-ı Bukhari Ayşe anımızdan merhamet etediler ki الرحيم معلقة بالعرش تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله رحم يعني قرنداشلیک سلی رحم قوم قرنداش بلن علاقانه تکلشلیک علاقه ده بولشلیک رحم عرش که آسلیب ترارکن رحم کیم منی اولسه Allah onu ulasın. Yani kim bari kavmi karındaşı bilen yakşı münasebette bosa Allah onu hem mükafatlasın. Kim de kim eğer beni ussa Allah hem onu ussun dediler. La yedhulul cennete qati'un yani qati'ur rahim. Cennetke qati'ur rahim. Yani qarindoshlik ulug'ini uzuvchi nazar tutilgan jannatga kirmaydi. Har qancha ibodat qilsin, har qancha toat ibodatlar bir tomon, lekin qavmi qarindoshi bilan bordi keldini uzgan odam jannatga kirmaydi deb marhamat etgan. Yo Rabbi, umid bilan ibodat qilamiz, lekin agar oramizda qotiur rahim bo'lsa, ayniqsa bugun kunda ham silay rahimni uzib qo'yganlar juda ham ko'p. Silay rahimni opa singil aka-uka orasida uzilib ketgan joylar juda ham ko'p. Ehtiyot bo'lib turib, hammamiz opa singil aka-uka qavmi qarindoshligini o'rinda qo'yilgan narsalar. Holidan xavotda qo'ylik. Suhbatimiz oxirida xabarlaringiz bor, Ramazon oyini oxirida turibmiz. İnşallah hayit Ramazon kuni bayrami dushanba kuni 2 may soat 6 da o'qiladi. Buni internetlarda, ommaviy axborot joyida, hamma joyda e'lon qilib aytilyapti. İnşallah soat 6 da o'qiymiz. Bu degani 6 da kelish kerak emas. Bomdod paytda keling. Ertalab o'sha kuni g'animat bilib, mana ixtiyoriy namoz bo'lgan nafil namozlarini, sunnat namozlarini, tarovihlarni ado etyapmiz-ku. Ayniqsa qadr kechasi, kechasini uxlamay chiqyapmiz-ku. Endi bomdod namoziga barvaqt kelib, farzandlarimiz bilan imkon qadar olib kelib turib, bomdod namozidan keyin bir suhbatini eshitib, keyin bayram, hayit, ramazon, bayrami namozi o'qsak, maqsadga muvofiq azizlar. Qolaversa, ertaga shanba kuni hamma joylarda hashar e'lon qilingan. Hashar. Inshaalloh qabristonlar bo'lsin, ko'chalarimiz bo'lsin, mahallalar bo'lsin, o'zimiz uyimizda bo'lsin. Ayniqsa ota-onamizni hech bo'lmasa har birimiz borib qabrdan xabar olaylik. Sel ketgan ba'zi joylarda qabristonga borsangiz cho'kib ketgan. Xuddi egasi yo'qdek.
yangi qabillar ham bor ichida. Borib har zamonda farzandlar bilan birgalikda borib qabristonni ziyorat qilaylik. Ertaga biz ham dunyodan o'tganimizdan keyin farzandlarimiz, nabiralarimiz yur. Bobom har hafta otasini qabrini ziyorat qilib turardi-ku. Yuringlar biz ham boraylik deb o'rnak o'rganib qolishadi shunga. Bu uchun o'zimiz harakat qilishimiz kerak azizlar. Yana qolaversa tinchligimizni bardavom aylasin azizlar. Ogohlik davr talabi. Har joyda bo'lsak biz ogoh bo'laylik. Mana biz alhamdulillah juma namozini bamaylik xotir o'qib turibmiz. Atrofimizda xizmatda turgan qancha milisa xodimlari bor. Bizni juma namozimizni emin erkin o'qilishiga kuzatib turibdi. Hamma joydan nazorat turibdi. Lekin Afg'onistonda kuni kecha Qobul mazori sharif Kunduzda 4 ta masjidda portlash bo'lib turib, mazor sharifda 40 dan ziyod kishi vafot etgan. Ko'rib, Shiyalar masjidida portlab ketgan. 40 dan ziyod o'lgani. Endi yana bir qancha insonlar bir qo'lidan, bir oyog'idan, bir ko'zidan ayrilganlar endi tirik kechirasi tirik murda bo'lib yuradi endi. Ogohlik davr talabi. Shuning uchun ham hammamiz ham masjidga kelsakmi, hayit kuni e'tibor beraylik. Bir inson bir narsa tarqatmasin. Bir inson bir narsa qilib ketmasin. O'zimiz ziyrak bo'laylik. Hamma joyda ziyraklik Alisher Navoiy aytganlardan, agar sen ogohsan, shohsan sen. Agar sen shohsan, ogohsan. Agar sen ogoh bo'lsan, demak sen shohsan. Shoh bo'lsan, ogoh bo'l dedi. Ogoh inson shoh bo'ladi-ku. Shoh bo'lgandan keyin ogoh bo'ladi. Hammamiz ham bugun alhamdulillah ogohlik davr talabi. Ko'chada yuramizmi? Bir narsa qo'yib ketganmi? E'tibor berishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh biz ham tinchligimizga qadr yetgan bo'lamiz. Qolaversa mana bugun necha kundan beri Xo'ja Abdubeyni atrofida o'tayotgan katta arig'ni bir boshdan Sangin akam, Shamsiddin xon, Ilhom aka, Qobuljon shular hamma arig'larni tozalab, axlatlarni chiqarib tashladilar. Qolaversa Fozilxon Olimjon degan ukamiz safarda Alloh safarlarini bexatar. Maqsudjon qizi Farangiz betob Alloh shifoyi komil bersin. Qolaversa Nigora Ubaydulloh, Shavkat aka, Rohila, Muhammad Amin, Doniyorjon, Amirjon, Amira oy, Nasri aka, Namozxon birodarimiz, Sa'dulloh, Abu Bakr yana bir qanchalari shifo tilab umri jonlariga Alloh barakot bersin. Kasb-ikorlariga kishoyishkor Alloh mushkulotlarini oson aylasin. Yaratgan Alloh o'zidan o'zgaga azizlar muhtoj etmasin. Bir narsani bilaylik, fitri sadaqa zakotlarimiz qolib ketmasin. Masjidimizda ham Xo'ja Abdubeyrimda ham alohida maxsus kvitansiyalar bor. Zakotingizni olib kelib topshiring. Fitri sadaqalaringizni olib kelib topshiring. Kecha jumada aytganimizdek, holiga yarasha. Boy badavlat inson 4 kilo xurmodan 160 ming so'm. Boy odam 2 kilo mayizdan 100 ming so'mdan. Bo'lmasa 16 ming so'm, hech bo'lmasa u 10 ming so'm narsa bu nafaqaxo'r insonlarga mo'ljallangan. U baliga o'ziga uncha hayot kechirish yaxshimad insonlar unga mo'ljallangan. Endi boy odam, badavlat odam tagida 100 ming dollarlik mashina minib yursa-yu zakot fitrlarini 2 kilo bug'doydan bersin, bu hech ham o'xshamaydi. O'zini vijdoniga ham to'g'ri kelmaydi aslida. Hozir shundaymi? Hamma himmati baland. Mo'min odam himmati baland bo'lishi kerak. Zakotimiz ham beraylik vaqtida fitr sadaqalarini beraylik. Fitr sadaqa qolib ketmasin. Agar bizga bersangiz, biz to'plab
bizga o'ndan ziyod insonlar murojaat qilgan. O'shalarga sizlarni bergan zakotingizni, fitrlaringizni o'shaga rasmiy topshiriladi. Duo qilaylik. Yo Rabbiy, xonadonimizga barakot, kasb-ikorlarga kushoyish, mushkullarimiz o'zing oson aylan. La havla ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbi, asmandan rahmet yağmurlarına nasip eyle. Kabulul hasanat, nüzulul berekat, defi kulli beliyat. Bir rahmetine ya Allah.